Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men har doimgidek usta Xurshidbek. Biz jamoamiz bilan tunuka ishlarni olib boramiz. Azizlar, yana bitta fayzli xonadon tunuka ishlarni qilib berganmiz. Bu ishimizni Farg'ona viloyati Darg'om tumani Telmin qishlog'ida bitkazib bermoqdamiz. Ishlarimizni ko'ringlar, baho berasizlar ham, bo'lmasam boshladik. Aziz vatandoshlar, ishdan uyga charchab kelganingizda mana shunaqangi go'zal holatda tunuka ishlarni ko'rib bahri ochiladi. Sifatli tunuka xizmatlari kerak bo'lsa, usta Xurshidbek jamoasiga bemalol aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Mana shunaqangi go'zal holatda bitkazib bermoqdamiz bu ishimizni. Burchaklariga e'tibor berib qo'yasizlar. Идеальный holatda bitkazib beryapmiz, do'stlar. Oynani bir komplegi 500 ming so'mdan o'rnatib berganmiz. Lustralarini esa 700 ming so'mdan olib kelib mana shunaqa qo'yib beryapmiz, do'stlar. Mana shu bomba holatda chiqdi. Vodiydan bo'lsangiz, bemalol aloqaga chiqavering. Keyingi xonadon aynan sizni xonadoningiz bo'lishi mumkin. Oldi qismlarini ham ko'ramiz birgalikda. Qani bo'lmasam ketdik. Aziz vatandoshlar, oldi qismi mana shunaqa kobra fasonda qilib berilgan. O'ta bir идеальный holatda qilib. Do'stlar, burchaklarga e'tibor berib qo'yasizlar. Usta mahorati burchagida bilinadi-yu. Burchaklari mana ikkalasini ham bir xilda qilib qo'yilgan. Do'stlar, 1 metr trubamizni hamma расход ichida 40 ming so'mdan o'rnatib bermoqdamiz. Tarnovlarini esa 1 metrini 60 ming so'mdan. Bemalol aloqaga chiqaveringlar, do'stlar. Keyingi xonadon aynan sizni xonadoningiz bo'lishi mumkin. Mana shunaqa sifatli tunuka xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ko'cha qismlari ham bor, hali ko'cha qismini ham ko'ramiz birgalikda. Qani bo'lmasam ketdik ko'chaga qarab. Aziz vatandoshlar, ko'cha qismini ham mana shunaqa kobra fasonda qilib berilgan. Идеальный holatda qilib. Betga trubalarini ham qo'yamiz, xudo xohlasa. Qo'shni tarafigacha bo'lgan burchagiga e'tibor berib qo'yaverasizlar, do'stlar. Идеальный qilib bitkazib berilgan, do'stlar. Bu ishimizni 140 ming so'mdan hamma расход ichida qilib bermoqdamiz. Vodiy bo'ylab 0,4 qalindlikdagi лист dan, do'stlar. 0,35 лист imizda 135 ming so'mdan qilib bermoqdamiz. Hamma расход ichida. Bemalol aloqaga chiqaveringlar, do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.